Rızkım üzülgenge okuydu çoğa. İzleme hiç kandey taşkısı malham, tobora ajlanar dertning uçağı yetalmasam gerek Toshkent keçe ham. Tek koy kuzgatmagin vücudum ağırır, ellik kaladigen yurtta ne günah, vatanning şarkıda tuğulup ahır, garbide olmağını bitipti Allah. İğva tarqatmanglar maza bemaza, mabodo yuz bersa biror bir korxol Toshkentda ochmasin hech qanday aza. Sim qoqing Abdulla Arifga darhol. To'xta aytib qolay, jon pishmasidan hammasi joyida sef, stol, palos, faqat yozuvchilar uyushmasidan bir varaq ariza qarzim bor xolos. Aytgancha stolim chap tortmasida bir shoir yigitning qo'l yozmasi bor. Adashmasam edi yurtga qasida shuni nashriyotga taqrizga yubor. Og'zim quriyapti. Suv ber bir qultum. Ruh uzun ulfati jondan toymoqda. Oh, ota bo'lib men nima ham ko'rdim? Yuragim kuymoqda, ichim kuymoqda. To'rt bolamdan birini menda ko'ngli yo'q. Nima qilay axir Xudoyim aytsin. Nazira o'g'aymas, uning o'g'li yo'q. Bobriga aytinglar, Darxonga qaytsin. Shoirning she'rlari taqdiri derdi. Rosti ishonmasdim, bosmasdi titroq. Nahot Robbim menga shunday dard berdi. Taqdirim bo'ldi milola qizg'aldoq. Jonsiz jigarimga botmoqda tikan, qoraytirib borar yuzlarimni g'am. Aslida she'rlarim peshonam ekan, to'yin ko'rolmadim qizlarimni ham. Bo'lsam uch qizimga bo'ladi og'ir, ehtimol ular ham qilishar toqat, yig'lashib ko'nadi oxir. Onamni ko'ndirib bo'lmaydi faqat. Kor qilmaydi unga hech kimmatingiz, o'zini ado qilar jonini ye, ayting sekingina Muhammadingiz ketdi Muhammadning yoniga deya. Soat necha bo'ldi? Qosh qoraydimi? Jonga tegdi dersan shu shoiri ham, menga havo yetmas jon toraydimi? Buncha hayalladi Azroil ham. Kelishin kutamiz endi nachora, bir shoir jonida intiqomi bor. Aytgancha, uch kundan keyin bechora Nozima.